Keyingi paytlarda Toshkent shahrida keng qurilish va bunyodkorlik ishlari yanada jadallik bilan olib borilmoqda. Bu esa o'z navbatida qurilish maydonlariga olib kirilayotgan qurilish materiallari va undan olib chiqilayotgan qurilish chiqindilari shahar ekologiyasiga salbiy ta'sir ko'rsatmay qolmayapti. Bu borada 2017 yil 11-oktyabrda Toshkent shahar hokimining atrof muhitni muhofaza qilishga doir 158 sonli farmoyishi qabul qilingan bo'lib, unga ko'ra poytaxtning qurilish ishlari olib borilayotgan hududlarida transport vositalari harakatini tartibga solish, qurilish madaniyatiga rioya qilish chora-tadbirlari belgilangan. Ammo olib borilgan keng ko'lamli tushuntirish ishlariga qaramasdan, qurilish korxonalari avtolovlari ko'chalarni hali-hanuz ifloslantirib, boshqa haydovchilar, yo'lovchilar va aholiga noqulayliklar keltirib chiqarmoqda. Masalan, Olmazor Islom Karimov, Navoiy va Furqat ko'chalari oralig'ida Tashkent City loyihasi asosida olib borilayotgan qurilish maydonida avtolovlar g'ildiragining loylanishi natijasida ko'chalarning qanday holatga kelib qolganini va harakatlanayotgan boshqa yengil avtomashinalar ifloslanganligini ko'rib turibsiz. Vaholanki, yuk tashuvchi avtolovlar shinalari katta ko'chaga chiqaverishda tozalanishi kerak. Ushbu qurilish maydonining bir yerida bunga amal qilinsa, boshqa tomonida amal qilinmayapti. Bundan tashqari, Zarqaynar va Qorasaroy ko'chalari tutashgan yerda qurilayotgan Islom sivilizatsiya markazida ishlayotgan yuk avtomashinalarini ham kuzatdik. Ularni yuvishga jihozlar bor, hatto maxsus yuvish avtomashinasi ham keltirib qo'yilgan. Ammo ko'rib turganingizdek, haydovchilar tozalikka rioya qilishmayapti. Yo'l esa ifloslangan. Ushbu haydovchi boshqalarga xabar berganmi yoki kamerani ko'rib qolishganmi? Keyingi harakatlanayotgan yuk mashinalarini yuvishga tushishdi. Manasa bor usloviya, mana yuvadi, odami bor yuvadigan, o'zimiz yuvamiz. Lekin yuvilmadi, bir 3 ta mashinani ko'rdik, yuvilmay chiqib ketdi. Uni bilmadim, lekin biz reysda yuvib chiqamiz shu yerda. Meni Toshkent shahar hokimi farmoyishidan xabarim bor. Biz tozalik qoidalariga to'liq amal qilib kelyapmiz. Sharoitlar ham, jihozlar ham yetarli. Haydovchilarimizdan biri bunga e'tiborsizlik qilgan bo'lsa, albatta tegishli chora qo'llaymiz. Obyektda qurilish bo'layotgan vaqtida yerdan chiqayotgan yuk avtolovlari, ya'ni ortilgan yuklarini ustini yopiq holatda kelgan avtolovni balonlari shu yuvilgan holatda bo'lish shart. Mazkur talab bajarilmasa Ma'mur javobgarlik kodeksini 147 moddasida ham belgilab qo'ygan. Agar haydovchi ortilgan yukini shaharga chiqib, asfaltlar qatlam qismlarini ifloslantirilsa, ularga belgilangan tartibda bayonnoma tuziladi. Haydovchiga bayonnoma tuzilgandan keyin uni jarimasi eng kam oylik ish haqqini 10 barobarida jarima solinadi. Nurafshon ko'chasida qurilayotgan savdo markazi bilan ham qiziqdik. Bu yerda yuk tashuvchi avtolovlar shinalari tozalanmagan holda chiqib kelmoqda. Ushbu Kamaz rusumli davlat raqami 01317 IDA avtomashinasi harakat joyidan to'xtatilib, haydovchiga nisbatan bayonnoma rasmiylashtirildi. Hozir o'sha qurilish obyektidan yuk avtolovi chiqdi. Yuk avtolovi ortilgan yuki usti yopilmagan holatda, shu bilan birga balonlari yuvilmagan holatda bo'lganligi sababli harakatlanib asfaltga ko'chaga harakatlanib chiqqanligi uchun unga belgilangan tartibda ma'mur javobgarlik kodeksini 147 moddasi qo'llanildi. Avtolov haydovchisiga jarimaga tortildi. So'ngra mazkur qurilish maydoni atrofi kuzatilganda tozalik qoidasiga rioya qilinmaganlik oqibatida yo'llar balchiq, botqoq va latoklar tuproqqa to'lib ketgan. Qurilish maydoni ichkarisiga kirish imkoni bo'lmadi. Ammo mas'ullardan biri 2 soat ichida balchiqlarni bartaraf etilishini aytdi. Haqiqatan ham qo'zg'almasimizdan ish boshlab yuborildi. Shuningdek, Nurafshon ko'chasida harakatlanayotgan ushbu qurilish maydoniga qum tuproq olib kelayotgan bir necha yuk mashinalari haydovchilari ham tartibga rioya qilmagani bois jarimaga tortiladigan bo'ldi. Zil avtolovi davlat raqami 01L98XA Nurafshon ko'chasi bo'ylab harakatlanib kelayotgan vaqtida ikkat binos qarshisida to'xtatildi. Avtolovni to'xtatganimiz sababi avtolovga ortilgan yuki, yukxonasidagi yuki asfalt qismlarini ifloslantirib kelayotganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu haydovchiga nisbatan belgilangan tartibda bayonnoma rasmiylashtirdi. Tozalik va atrof muhit musaffoligiga e'tiborsizlarcha qarash nafaqat ifloslanish, balki chang to'zondan kimningdir salomatligiga ziyon yetishi mumkin. Shunday ekan, keng qurilish va bunyodkorlik maydoniga aylanayotgan shahrimiz ozodaligi va atrof muhit musaffoligiga ham befarq qaramaylik.